Qishda survival 11 qism. Hammaga salom, sizlar bilan men Zenitsu va o'zim xullas. Bugun videomizda o'sha qishda survivalning 11-qismi bo'ladi. O'tgan galda o'sha kim bilan o'ynadik? O'sha Galactus bilan birga video olgan. U qor to'lyapti, ko'ryapsizlarmi? Qish qaranglar akalar, yaqinda bizda ham qor yog'sa xohlasa. Qaranglar, qor yo'q, вообще, вообще chiroyli qor yog'sa bir Minecraft o'tda ham ko'zlashib ketadi. Xo'p. Video boshlamasdan oldin like va obuna bosib qo'yinglar. Bugungi planlarimiz juda ham ko'p deb o'ylayman. Chunki hayvon ferma qurishimiz kerak. Bitta qishloq uyini qurishimiz kerak, ta'mirlashimiz kerak. Chunki tiqadigan joyimni tiqib qo'yganmiz. O'shaning uchun narsa qilamiz. Davay boshladik unda. Qor yog'ishini qaranglar. Biz mana shu yerga tekis joy narsa quramiz. Narsa bo'lmaydi, esdan chiqib qoldi. Da, urushinglar, davay 2ga 1. Молодцы endi. He. Mana shu uy quramizda xullas. Kerakmi ekib qo'ysakmi? Hey. Like bosascha, obuna bo'lib qo'y yana kanalga. Mehnatimni qadrlab like bosascha. Qara sassiqcha video maqtash qilaman-ku, like bos, obuna bo'lib qo'y. Obuna bo'lish. Xo'sh, kerakli instrumentlarni ochib qo'yamiz. Tak, bizga nima kerak birinchi navbatda? Ha, bizga taxta kerak birinchi navbatda. Taxta qani? Taxtalarim, taxta. Ikkinchi navbatda bizga nima kerak? Albatta, Yo'q, oyna kerak emas. Bo'ldi, shu bo'ldi. Taxta kerak bo'ldi xolos. Taxtadan biz hisoblaylik. Xolos, 53 ta taxtada, bitta taxtada o'zida 34 ta chiqsa, 53 ta to'rtga chaqib olsa necha bo'ladi o'shanda? 53 to'rtga chaqib olsa necha bo'ladi? 12 bo'lsa, 2 bo'lsa 20, 300 qancha blok bo'lar ekan ular? 300 357. Yo'q, 357 tashla. Xo'sh, ashuncha blok yasab olamiz birinchi navbatda. Bosib tursa bo'ladi, nima? 64 karra 2 necha Fayzullo? 64 karra 2 128. 128, 64 karra 3. 64 karra 3. Hisoblachi? 190, 192. 192 20 ni qo'sh. 192 20. Ha. 192 20 qo'shsak 212. 212 ta blok bo'libdi-da. 212 ta blokda xo'sh, men to'xta, 24 ta anaqa yashadim. 64 to'rtga ko'paytirsa necha chiqadi? 120 necha chiqdi Fayzullo? 200 necha chiqdi? Yo'q, 200 nechta chiqdi blokimiz? 213 to'rtga ko'paytirib ol. 212 to'rtga ko'paytirib necha bo'ladi? 448 ta cho'p bo'lar ekan, yotadi. Nima aloqasi bor uni? Xig'illamang bu ifloslar. Tak. Keyingi 12-qismda qatnashasan unda? Bro. Ko'p kutib shoshilmaysan. Ya ovozlar siqiladi. Ozgina tushuntirib qo'ysang. Nimani? Sen buni soqolim qiradi bo'ladingmi? Вообще четкий dizayn qilishadi bularni. Ha? Mana shu yopaveramizda. To'xta, dalba ko'chani sakrash ketish mumkin. Shuni qilamiz. Dizayn berdik mana. Bu yerda полный забор qo'ysa-chi, Fayzullo. Блядь. Так, endi забор imiz tayyor akalar. Va videomiz shu joyda tugaydi, chunki kech bo'lib qoldi. Uxlashim kerak. Tayyor. Keyingi qismida albatta hayvonlar topamizda. Ukam mana shu fix bilan hayvonlar topib, hayvonlarni qamaymiz endi. Hammaga xayr, so'kinishlar uchun uzr. Sizlar bilan Zenitsu. O'pti, sog' bo'linglar, geylar bilet. Hamma geysanlar. Obuna bo'lmasanglar geysizlar xullas. Pim, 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 pim.